Novostroykadan chiroyli, remontli, yaxshi mebel texnikalar bilan jihozlangan xonadonda yashashni xohlasanglar, men sizlarga hozir chotki bitta kvartiramizni ko'rsatib o'taman. Narxi ma'qul kelsa telefon qilib barakasini ko'rasizlar. Bu yog'imizda kvartiramizga kirib kelaverish eshigimizni, glavniy eshik, koridorimizga qaranglar, shunday chiroyli qilib qo'yilgan o'zi koridorni o'zi kvartiramizni qanaqaligini ko'rsatyapti. Kirib kelaverishda bu yoq tomonimizda kattagina stroyniy shkaflarimiz, bu yog'imizda esa mana bunaqa chiroyli prixojniy mebellarimizni qilib qo'yilgan domofonlari ham bor. Xo'p, kelganda o'zinglarni ko'rib, uylarga kirib chiqishinglar uchun mana bunaqa chiroyli oynalarimizni hamda mana bunaqa chiroyli dizaynda oltin rangda qilib qo'yganmiz. Ashya zo'r xonadon, Xudo xohlasa shundoq bitta ko'rib o'tinglar, narx ma'qul kelsa telefon qilib barakasini qilaverasizlar. Bismillohda birinchi mehmonxonadan kvartirani ko'rishni boshlaymiz. Mehmonxonani chiroyiga bitta ahamiyat beringlar. Mana shunaqa kattagina mehmonxona qismimiz. Xo'p, bu yog'imizga kattagina perestroyniy mebellarimiz bilan chiroyli qilib mana bunaqa televizorni zona qilib qo'yganmiz. Smart televizorlar, chiroyli lyustrlar qilingan. Mehmonxonaning o'zini ham balkoni bor. Xo'p, mehmonxonaga bitta narsa qilishinglar kerak. Xohlasanglar o'zingizlar uchun mana bu stol, stul qo'yasizlar yoki divanni zona qilib qo'yasizlar. Mehmonxonani ko'rib turganingizdek, 1,5 ga 3 lik balkoni bor. Shunaqa ochuv joyiga qaragan, havo aylanishi zo'r bo'lgan joyda, O'rikzor bozorni shundoq yonginasida. Ashya zo'r joy. Oilangiz bilan xarid qilib olib, mazza qilib yashashli xonadon bu. Investitsiya qilib qo'yaman, olaman, arendaga berib qo'yaman. Siz ham ushbu xonadonni, xo'p, Xudo xohlasa $600 ga arendaga qo'yib beramiz. Endi master spalnini ko'rib o'tamiz. Bu yog'imizda spalni qismimiz. Qaranglar, spalniga ham kerakli hamma narsalarimiz sig'ib turibdi. Bu yog'imizda spalni joyimiz, xo'p, bu yog'ning ham o'zini televizorlari bor, trimolari qo'yilgan, yaxshigina pardalar turibdi, chiroyli lyustralar, o'zini aniq kattagina shkafi ham bor, Xudo xolasa. Mana master spalni hamma sharoitlariga ega, chotki remontdan chiqqan yaxshi xonadonimiz. Xudo xolasa sotuvimizda. Xo'p, O'rikzor Residence 16 tashkali Novostroykamizni 12-etaji, 59 kvadrat. Oshxonaning kattaligiga ahamiyat bering, keyin mana shu oshxonada bemalol ovqatlaringizni pishirib qilsanglar bo'ladi. Bu yog'imizda xolodilniklari, posudomoyka, gaz plitasi, vichkasi, hamma narsasi bor. Kir yuvish mashinasi, 3 etajkali kuxonniy mebel. Ayollarimiz uchun juda ham zo'r joy. Qaranglar. Mana bu stol, stul qo'yib, bemalol o'zida ovqatlansangiz ham bo'radi. Shunaqa kattagina xonadonimizni Xudo xolasa yaxshi narxlarda sotilyapti. Bu yog'imizda vanna xonamiz, stening polniy kafeldan chiqqan stenasi, yaxshi smesitlar turibdi, vanna, hojatxona, rakkinasi. Qarang. Hozirgi paytda o'zi yaxshiroq lokatsiyadan olsangiz bo'ladi xonadon. Lekin 30 kvadrat kichkina bo'ladi. 40 kvadrat, 45 kvadratli uylarni $70,000, $75,000 ga olishyapti odamlar. Hop, bu ham lokatsiyasi zo'r. O'rikzor Residence, O'rikzor bozori, katta yo'lli yuzi, yaxshi joy. Investitsiyaga, arendaga ham zo'r joy. Olib, arendaga bersangiz ham mana shu xonadonda odamlar $600 ga bemalol yashaydi, qo'yib beramiz. Yana 59 kvadratli uy. Mana shu uyni hamma narsasi bilan birgalikda $66,000 ga berib yuboraman. Bu narx zo'r narx lekin. Da etaji baland siz, ikkita lift ishlab turadi. Svet o'chgan paytda generatorlar bor. Bunaqa endi zamonaviy hozirgi zamonda 16 etajkani lifti endi ishlab qolmaydi degan narsani o'zi bo'lmaydi. Jek bor, narsa bor, sraz joyida to'g'rilab beriladi bu narsa. Shuning uchun bemalol qo'rqmasdan olish kerak. Foydalanib qolinglar. $66,000 O'rikzor Residence 16 tashkali Novostroykani 12-etaji. Ideal variant, Xudo xolasa telefon qilib barakasini qilsanglar bo'ladi. Kvartirani aytib o'tganimdek $600 ga arendasini qo'yib beraman. Kvartirani sizga yoqqan bo'lsa, layklarni bosing. Shunaqa kvartira qidirib yurgan tanishingiz bo'lsa, tashlab qo'ying. Xudo xolasa kvartirani nomingizga o'tkazib beraman, arendasini qo'yaman. Siz arendasini qo'yasiz, yashayman, siz mazza qilib yashaysiz. Telefon qiling.